Jahon bozorida manaqa обувь lar sotadigan joyga kelganmiz. Xudo xolasa, aka. Assalomu alaykum. Ishlasizmi? Kechirasiz, aka. Botinka sotadigan akamiz oldiga keldi. Endi chiroyli narxlarda qilib berasiz. Xudo xolasa. Siz obunachilarimizga chiroyli narxda qilib beramiz inshaalloh. Bir qator tushuntirib o'tamiz bunimizni. Xo'p, sig'imiga keladigan bo'lsak, jami 4 полка li bo'ladi. Bir qatoriga 3 tadan oyoq kiyim sig'adi, jami 12 ta oyoq kiyim sig'adi. Biz qishlikni ham hisobini olib, tayini kengroq qilganmiz, чтобы сапог sig'adigan qilib. Полка lari ham ideal, ko'rib turganingizdek ancha baquvvat hamda tepasida shunday tortmasi bor. Bu yerga krem, щётка, носки solib qo'ysangiz bo'ladi. Ranglari безлимит chiqaradi. Ranglari har xil ekan. Har xillari. Pulichi endi, aka, qizil joyi? Puli sizni obunachilaringiz keladigan bo'lsa, 330 ming so'mdan qilib beramiz. Доставка lari kelishilgan holda. Ha, Jahon bozor kelib olib ketaveradi shu Jahon narxda. bozoridan 330 mingdan olaveradi. Доставка sini kelishilgan holda qilib beraveramiz, Xudo xohlasa. Xo'p, keyin bu yoqqa ketamiz. Jahon bozorida manaqa обувь lar sotadigan joyga kelganmiz. Xudo xolasa, aka. Assalomu alaykum. Ishlasizmi? Kechirasiz, aka. Botinka sotadigan akamiz oldiga keldi. Endi chiroyli narxlarda qilib berasiz. Xudo xolasa. Sizni obunachilarimizga chiroyli narxda qilib beramiz inshaalloh. Bir qator tushuntirib o'tamiz bunimizni. Xo'p, sig'imiga keladigan bo'lsak, jami 4 полка li bo'ladi. Bir qatoriga 3 tadan oyoq kiyim sig'adi, jami 12 ta oyoq kiyim sig'adi. Biz qishlikni ham hisobini olib, tayini kengroq qilganmiz, чтобы сапог sig'adigan qilib. Полка lari ham ideal, ko'rib turganingizdek ancha baquvvat hamda tepasida shunday tortmasi bor. Bu yerga krem, щётка, носки solib qo'ysangiz bo'ladi. Ranglari безлимит chiqaradi. Ranglari har xil ekan. Har xillari. Pulichi endi, aka, qizil joyi? Puli sizni obunachilaringiz keladigan bo'lsa, 330 ming so'mdan qilib beramiz. Доставка lari kelishilgan holda. Ha, Jahon bozor kelib olib ketaveradi shu Jahon narxda. bozoridan 330 mingdan olaveradi. Доставка sini kelishilgan holda qilib beraveramiz, Xudo xohlasa. Xo'p, keyin bu yoqqa ketamiz.